Yangi O'zbekiston. Biz uni islohotlar, yangilanishlar, shiddatli o'zgarishlar bilan chambarchas holda tasavvur qilishga odatlandik. Ya'ni shu yurt ravnaqi, shu zaminda hayot kechirayotgan insonlar uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish maqsadida qabul qilingan barcha huquqiy hujjatlar, ilgari surilgan ezgu tashabbus va ilg'or g'oyalar bugun tezkorlik bilan amaliy ko'rinish olmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan shu yilning 3-fevral kuni imzolangan 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini, yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi farmoni xususida ham xuddi shunday fikrlarni bildirish mumkin. Ya'ni ushbu farmon asosida qabul qilingan davlat dasturida iqtisodiyot hamda ijtimoiy sohalarga oid ko'plab vazifalar belgilangan. Masalan, e'tibor qiling. 500 ming nafar yoshlar hamda 200 ming ayolni ish bilan ta'minlash, 300 ming aholini kambag'allikdan chiqarish. Bundan tashqari, rivojlanishdan ortda qolayotgan 33 ta tuman va og'ir ahvoldagi 970 ta mahallaning yo'li, ichimlik suvi, elektr ta'minoti, irrigatsiya tarmog'ini yaxshilash, tibbiyot va ta'lim tizimidagi islohotlarni eng uzoq qishloqlargacha yetkazish kabi muhim vazifalar shular jumlasidandir. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida 10-fevral kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida davlat dasturi ijrosini samarali tashkil etish masalalari yana bir bor kun tartibiga olib chiqildi. Davlat dasturidan asosiy maqsad qog'oz yoki hisobot emas, balki amaliy natijalarga erishish, odamlar hayotida ijobiy o'zgarishlar qilish. Buning uchun har bir rahbar o'z faoliyatida natija ko'rsatishi zarur va shart deya ta'kidladi. Davlatimiz rahbari yig'ilishda. Hozirgi sharhimiz mazkur yig'ilishda belgilangan ustuvor vazifalar ularning joylaridagi ijrosi, amaliy mexanizmlari xususida bo'ladi. Davlatimiz rahbarining 3-fevraldagi farmoni bilan hayotga joriy etilgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili davlat dasturidan barchaning umidi katta, ulkan natijalar kutyapti. Bu esa har bir vazirlik, tarmoq rahbarlari, hokimlar va sektor boshliqlaridan alohida mas'uliyat talab etadi. Dastur ijrosi xonada o'tirib emas, hududlarga tushib, real holatni o'rgangan holda, tizimli va qat'iy tartib asosida tashkil etishni taqozo qiladi. Boisi 273 banddan tarkib topgan yil dasturining har bir bandi bevosita aholi muammolarini hal etishga qaratilgan keng qamrovli hujjatdir. Dasturiy chora-tadbirlarini bajarish uchun qariyb 30 trillion so'm, 2 milliard 600 million AQSh dollari va 57 million yevrodan ziyod mablag' yo'naltirilishi ko'zda tutilgan. Xalq manfaati uchun yo'naltirilayotgan shuncha mablag' ertaga natija berishi, hududlar rivojiga xizmat qilishi, keskin o'zgarish yasashi lozim. Qolaversa, pandemiya xavfi davom etayotgan bugungi murakkab sharoitda davlat dasturi ijrosini o'z vaqtida sifatli ta'minlash, natijadorlikka erishish nihoyatda muhim. Shu bois joriy yilning 10-fevral kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili davlat dasturi ijrosini samarali tashkil etish masalalari atroflicha muhokama qilindi. Video selektor yig'ilishida hududlardagi o'sish nuqtalaridan to'g'ri foydalangan holda ish tashkil etishning ustuvor yo'nalishlari va dolzarb vazifalar belgilab berildi. Biz xalqimiz tomonidan bildirilgan fikr va taklif istaklarini inobatga olib 2021 yilni yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qildik. Asosiy maqsadimiz mamlakatimiz kelajagi bo'lgan yoshlarimizni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini qaror toptirish, yuqori iqtisodiy o'sishga erishish orqali xalq farovonligini ta'minlashdan iborat. Albatta, bu qabul qilingan dastur hamma soha bo'yicha, tarmoqlar bo'yicha, hududlar bo'yicha, bosh vazir o'rinbosarlari, vazirlar, kompaniya rahbarlari, rayonda hokimi, shahar hokimi, viloyat hokimi nima qilish bo'yicha hamma narsa aytilgan. Hammasini bajarsa bo'ladi, lekin bizda eng katta kamchilik bajarish nazorat tizimi yo'q. O'zini qiynamaydi viloyat hokimlari, shahar hokimlari. Shuning uchun bugun maqsad shundayki, har oyda 10-20% har bitta bandni bajarmagandan mana shu mart oyidan hammani ishdan olib tashlaveramiz. U tibbiyot xodimi bo'ladimi, xalq ta'lim xodimi bo'ladimi, maktabgacha ta'lim xodimi bo'ladimi, hokim bo'ladimi, hokim o'rinbosari bo'ladimi, nimaga aytsangiz, odamlar charchadi bizni qog'ozbozligimizdan. Iqtisodiy kompleks ishlamayapti. Mudira o'tiribdi bank rahbarlari. Vazirlar o'zini vertikal tizimida ishlar tashkil qila olmayapti. Nimani so'rayapti odamlar? Yo'l so'rayapti, suv so'rayapti, ishchi joy so'rayapti.
maktabda tartibni o'rnatib ber, tibbiyotda adolatni o'rnatib ber deyapti. Rahbar ko'p, mas'ul odamlar juda ko'p, lekin odamlarni dardi bilan shug'ullanayotgan odam yo'q desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Davlat dasturi loyihasining umumxalq muhokamasiga ham qo'ydik. Ayniqsa mahalla, xotin-qizlar, yoshlar, ziyolilar vakillari juda ko'p o'rinli fikr va takliflar bildirishdi. Men xursandman, mana 2000 dan ziyod fikr mulohazalar asosida dastur qayta ishlandi. Odamlar befarq emas. Ushbu dastur ko'p millatli xalqimiz, aholining barcha qatlamlari, ayniqsa yoshlarimiz uchun yanada keng imkoniyatlar ochib berishga qaratilganini alohida ta'kidlash lozim. Uni amalga oshirish yangi O'zbekistonni barpo etish, iqtisodiyotda o'sish nuqtalarini va tadbirkorlikni rivojlantirish, yangi ish o'rinlarini yaratishga kuchli turtki bo'ladi. Xalqimiz farovonligini oshirish, sog'liqni saqlash tizimini yangi bosqichga ko'tarish, yoshlarimizni barkamol etib tarbiyalashga hech shubhasiz katta tarixiy qadam bo'ladi. Biroq aytish joizki, ushbu dasturni xanus davom etayotgan pandemiya sharoitida, global inqiroz kuchayib borayotgan murakkab bir vaziyatda amalga oshirishimizga to'g'ri keladi. Men birinchi kundan boshlab shu gapni aytdim. 20-yil 15-martdan boshlab shu sharoitda ishlashga, yashashga o'rganishimiz kerak dedim. Haliyam u yonimizda yuribdi. Haliyam u xavf-xatar yo'q emas, bor. Boshqa davlatlar mana har kuni ko'ryapsizlar, yopilyapti, yopilyapti, yopilyapti. U yopilish bizga ham ta'sir qilyaptimi yo'qmi? Albatta ta'sir qilyapti. Savdo-sotiq bo'lmaydi-ku yopilgan davlat bilan. Har qancha qiyin bo'lmasin, kamida 500 ming nafar yoshlar, 200 ming ayollarni ish bilan ta'minlash hamda temir daftarga kirgan 300 ming nafar aholini kambag'allikdan chiqarishimiz lozim. Agar biz mahallabay, fuqarabay tizimni joyiga qo'ysak, chiqarsa bo'ladi. Topshiqlarni qunt bilan, ilm bilan, aql bilan, sadoqat bilan davlat idoralari, bank xodimlari, soliqchilar, umuman hamma rayonning hokimlari, muvonlari mana shu masalalarni bajarsa, o'zgarish keskin bo'ladi. Shu bilan birga 33 qizil tuman va og'ir ahvoldagi mingdan ortiq mahallaning ichki yo'li, ichimlik suvi va elektr ta'minoti, irrigatsiya tarmog'i yaxshi bo'lishini, daromad manbalari ko'payishini odamlarimiz intiqlik bilan kutayapti. Shuningdek, tibbiyot va ta'limda keskin o'zgarish qilib, islohotlarimizning eng uzoq qishloqlargacha yetkazishimiz kerak. Biz bu yil marrani juda katta olayapmiz. Nima uchun? Avvalo ko'pni ko'rgan qiyinchiliklarda toplangan mart va matonatli xalqimizning buyuk bunyodkorlik va tadbirkorlik salohiyatiga o'tgan davrda yaratilgan iqtisodiy poydevorga ishondik. Biz 4 yil juda katta qaror, farmonlar qabul qildik, qonunlar qabul qildik. Poydevor bor endi. Ishonchim komil, o'tgan 4 yilda orttirgan bilim va tajribamizni ishga solib, dasturda belgilangan vazifalarni to'liq amalga oshirish imkoniyatimiz mavjud. Video selektor yig'ilishida ta'kidlanganidek, davlat dasturida ulkan maqsad va marralar ko'zlangan. Nazorat va so'rov ham shunga yarasha bo'ladi. Buning uchun har bir rahbar mavjud imkoniyatlardan unumli foydalanishi, har kuni nechta yangi ish o'rni yaratdim, aholining real daromadlari ko'paydimi, tushum holati qoniqarlimi degan savollar ustida bosh qotirishi, o'z ustida ishlash kerak bo'ladi. Shu yig'ilishdan keyin albatta bu dastur ijrosi bo'yicha har birimiz o'zimizni mas'ul his qilgan holatda sidqidildan buni bajarilishiga erishishimiz lozim. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi fraksiyasida biz ham o'zimizni dastur ishlab chiqdik va qaysi sohalarda parlament darajasida qaysi vazirliklarni davlat dasturi bajarilishi bo'yicha nazorat o'rnatish bo'yicha o'sha parlament eshituvi, parlament so'rovini tashkil qilish bo'yicha o'z oldimizga rejalar ishlab chiqqanimiz muhimligini ta'kidlab o'tmoqchi edim. Ushbu davlat dasturini uni hajmidan kelib chiqqan holatda agar barcha berilgan vazifalar sidqidildan bajarilsa va bevosita o'sha nazorat o'rnatilsa 35 millionli O'zbekiston xalqini ijtimoiy iqtisodiy jihatdan yanada yangi bosqichga rivojlanib chiqishini va qolursa aholini farovonligini ta'minlashga xizmat qilishi bilan izohlanishini ta'kidlab o'tish istardim. Davlat dasturining bajarilishiga har birimiz mas'ulmiz. Dasturda ko'rsatilgan bandlar qo'limizdan keladigan faqat unga tegishli vazirlik, tegishli korxona, tegishli tashkilotlar bir qunt bilan, yurak bilan yondashishi kerak. Shuning uchun ham muhtaram prezidentimiz kabinetda o'tirmaslik, etik kiyib xalqning ichiga kirish, davlat dasturining pastdan bajarish kerakligini ko'rsatdi. Rosta, qishloqda uy qurish kerak. Mana qishloqlarga biz tibbiyot sohasi bo'yicha, ta'lim sohasi bo'yicha mutaxassislarni jalb qilmoqchimiz. Tibbiyot sohasi bo'yicha jalb qiladigan mutaxassislarga 30 milliondan, ta'lim sohasi bo'yicha jalb qiladigan mutaxassislarga 10 milliondan
bir martalik mablag' bilan ta'minlash va ta'lim sohasi bo'yicha boradigan yosh kadrlarimizga, masalan, tumandan tumanga borsa 50%, viloyatdan viloyatga borsa olis ovullarga 100% ustama bilan haq to'lashni ta'minlayapmiz. Lekin ularga uy-joy kerak-ku. Mana shuning uchun ham har bir muassasa, har bir vazirlik uni ichiga kirib shug'ullanish kerak. Bugun ayniqsa olis mahalla va qishloqlarda ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish dozar vazifa bo'lib turibdi. Bu masalani amalga oshirish mexanizmlari va moliyaviy manbalari esa davlat dasturida belgilab qo'yilgan. Jumladan rivojlanishdan orqada qolayotgan 33 ta tuman va og'ir ahvoldagi 970 ta mahallada ijtimoiy infratuzilmani yaxshilash ko'zda tutilgan. Bu borada ijro intizomini ta'minlash, avvalo odamlarni rozi qilish, yangilanish va islohotlar samarasidan bahramand etish uchun puxta zamin yaratadi. Qarshi tumani mahalliy byudjetini shakllantirishda xarajatlarning kamida 5%ini mahalladagi muammolarni hal etishga qaratilgani bu eng samarali tizim deb hisoblayman. Buning natijasida mahallabay asosida joylardagi muammolarni hal etishga erishamiz. Aynan Qarshi tumanida 58 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa agar, shu 58 ta mahallaning muammolarini aniqlash borasida ishchi guruh tumanda tashkil etganmiz. Bu ishchi guruhlar shu mahallalardagi muammolarni o'rganish bo'yicha jamoatchilikning yordamiga tayanayapti deb olingan takliflar ishchi guruhda jamlanib, ochiq byudjet axborot portaliga kiritib borilyapti. Eng yuqori ovoz olgan o'sha takliflar olinadi-da ularga o'sha mahalliy byudjetning 5% miqdorida mablag'lar yo'naltiriladi. Mahalladagi muammolar bu birinchi navbatda nima? Bu birinchi navbatda ichki yo'llarni ta'miri, elektr energiya tizimini yaxshilash va shu bilan birgalikda ichimlik suvi bilan ta'minlash masalalari va shuningdek ijtimoiy soha obyektlarini remonti ham bor ekanligini guvohi bo'ldik. 5% byudjet mablag'larini sarflanishi mahallalardagi aynan o'sha muammolarni yechimini topishda yordam beradi. Iqtisodiyot va ijtimoiy sohani rivojlantirishga oid chora-tadbirlar davlat dasturining eng katta qismini tashkil etadi. Iqtisodiyot yo'nalishida 113 ta, ijtimoiy soha bo'yicha esa 93 ta muhim vazifalar qamrab olingan. Video selektor yig'ilishida har ikkala sohaga oid dozar vazifalar, ularni so'zsiz amalga oshirish va ijro mexanizmlari muhokama qilindi. Xususan, iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha davlat dasturida belgilangan chora-tadbirlar ijrosi bevosita iqtisodiyot va investitsiya komplekslari mas'ulligida amalga oshiriladi. Ma'lumki, yangi ish joylarini mahallabay tashkil etish bo'yicha davlat dasturiga asosan katta imkoniyatlar yaratilyapti. Tadbirkorlikni boshlayotganlarga 7 million so'mgacha subsidiya, kasbga o'qmoqchi bo'lgan ehtiyojmand aholiga esa 1 million so'mdan kompensatsiya berish ko'zda tutilgan. Muhtaram prezidentimizning yangi qarorlarini o'qib biz juda ham xursand bo'lyapmiz. Hozir mana shu ayollarimizning barchasi tikuvchilik, bichuvchilik kasbi bo'yicha hunar o'rganmoqdalar. Hozir qizlarimiz minnatdor, chunki ularning ko'zlaridagi olovni ko'rib men ham juda xursandman. Temir daftardan chiqib bular albatta o'zlarini tadbirkorliklarini boshlab mahallada yana 5 ta 6 ta ish o'rinlari yaratib, xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yginga qadar bularga biz ko'maklashamiz. 3 oyda ichida bular bemalol aholiga xizmat ko'rsatishga tayyor bo'lishyapti. Agar bizda qanchalar ko'p ayollarimiz tikuvchilikka o'rgangan taqdirda ham bular ishsiz qolib ketmaydi. Sababini aytib o'taman. Hozir tekstil fabrikalarimizda bichilgan tayyor ishlarni xonadonlarga berib, ularni ish bilan ta'minlab beryapti. Men bularga mana o'rgataman, masalan, nechta sizlar mahalladan kelganlar deyman. 5 tamiz, 6 tamiz desa, sizlar yaxshisi mahalla raislariga uchrashib, o'zingizlarga bitta joy ajratinglar mahallada va birgalikda ish boshlanglar. Nega desanglar, mana masalan, bitta odamga mahsulot yetkazib bergandan ko'ra, o'sha yerda 5 ta, 6 ta ayol ish o'rni ochgan bo'lsa, ularga xomashyoni yetkazib berish va ko'proq mahsulot chiqarganda ularni bitta joydan olib ketib, oylik bilan ta'minlab berish osonroq bo'ladi. Yil dasturidan o'rin olgan ayrim chora-tadbirlarning qisqa fursatda hayotga ko'chayotgani barchani birdek mamnun qilyapti. Masalan, ayni kunlarda joylarda dehqonchilik bilan shug'ullanish istagida bo'lgan yoshlarga 10 sotixdan 1 gektargacha yer maydonlari ajratilyapti. Bu jarayonda adolat va halollik bosh mezon bo'lishi, jamoatchilik fikri inobatga olinishi zarur deya ta'kidladi davlatimiz rahbari. Prezidentimiz boshchiligida kuni kecha o'tkazilgan video selektorda bizga Shofurkon tumanida misolda men hisobot berdim. Bu yerda biz yoshlarimizning bandligini ta'minlash bo'yicha olib borayotgan ishlarimiz haqida qisqacha to'xtalib o'tdik. Bu o'rinda mana rahmat davlat rahbarimizga, temir daftardagi ishsiz oilalarimizga, ayollar daftardagi ishsiz ayollarimizga 10 sotixdan 1 gektargacha yer berish joriy etildi. Biz bundan oldin yoshlar bilan, ishsiz ayollar bilan uchrashganimizda ko'pchiligi qishloq xo'jaligiga joylashganligi uchun tumanimiz yer so'rardi, yer bera olmasdik.
Qaysi tartibda beramiz? Hamma yerlar egalik qilingandi. Har bir fermerdan 2 gektardan 3 gektargacha hozirgi kunda qishloqning aholi yashaydigan, istiqomat qiladigan o'sha o'rtasida joylashgan 1 gektardan 3 gektargacha bo'lgan kontrlarni alohida qilib oldik. Mana shularni yoshlarimizga berish hisobiga 10 1 gektargacha biz 7122 ta yoshni bandligini tanlash imkoniyati yaratyapmiz. Tashkilotlarimizga ham yerlar yotibdi. 1 gektar, 1.5 gektar yerlari bo'sh yotibdi. Mana shularni ham biz yoshlarimizga ikkilamchi ijara berish tamoyili bugungi kunda joriy qilindi. Mana shugina yerni o'ziga 1.3 gektar yerimizni fermerdan olib, uni hosildorligini kamaytirmagan holda. Mana 13 ta yoshimizni bandligini ta'minlashga erishdik. Juda ham xursandmiz shu yerlarga erishganimizdan. Endi mehnat qilamiz. Bu yerda kartoshka birinchi, keyin piyoz. Kartoshka piyozni hosilini olgandan keyin esa karam ekmoqchimiz. Karamdan keyin esa dukakli sabzavotlar ekib yana 3 marotaba nima hosil olmoqchimiz. Agar bu yerni 5 sotixga eksak, agar 5 sotixdan xudo xohlasa 1000-1200 kilogram kartoshkani mo'ljallayapman. Kartoshkani 3000 dan sotsam 1 kilogramni yilning oxirigacha 9 milliongacha daromadlarim bo'ladi albatta. Xuddi shunday iqtisodiyotning drayveri bo'lgan investitsiyalarni o'zlashtirish bo'yicha yil dasturida bir qator vazifalar ko'zda tutilganki, ularning ijrosini so'zsiz ta'minlash suv va havodek zarur. Joriy yilda 23 milliard dollar qiymatidagi investitsiyalarni o'zlashtirish hamda 226 ta yirik sanoat va infratuzilma obyektlarini ishga tushirish belgilangan. Video selektor yig'ilishida bu boradagi barcha jarayonlarni doimiy monitoring qilib borish, o'z vaqtida va sifatli bajarilishini ta'minlash bo'yicha aniq topshiriqlar berildi. Qumqo'rg'on tumanimizda 2021-yil initsiya dasturimizga qarib 967 milliard so'm, qarib 1 trillion mablag' rejalashtirilib, bu degani 108 ta loyiha albatta amalga oshirilishini oldimizga juda katta reja maqsad qilib olganmiz. Buning uchun hech qanaqa bizda muammolar bo'lishi mumkin emas. Tumanimizning barcha sektorlari bilan shu ishlarni amalga oshirish qo'limizdan albatta keladi. Hurmatli prezidentimiz tomonidan ko'pgina idoralarga ham katta-katta topshiriqlar berildi. U baland parvoz gap bilan natijaga erishib bo'lmaydi. Birinchi chorakka oldimizga juda katta mana shu maqsad qilib olganmiz. Yiliga 52 ming tonna undi qayta ishlaydigan zavodimiz ham bu degani tayyor turganligi. Qarib 20 kunda buni ishga tushiryam 52 ta yoshlarimiz o'sha yerga ish bilan ta'minlandi desak muvolig'i bo'lmaydi. Biz ro'yxatlarni albatta shakllantirdik o'sha yerga yoshlarimizni ishga albatta ta'minlaymiz. Tepada mana adirlik zonalaridan yerni ochib turib 70 gektar maydonimizga issiqxona, limonzor mavjud qilishimiz hozirgi kunda qarib 700 ta o'sha yerga ishsizlarni ish bilan doimiy qolaversa 1.5 mingdan 2 ming nafarga yaqinroq ishsizlarni o'shaga mavsumiy qilib ishga olishimiz ham oldimizdagi maqsadimiz. Mana bu issiqxonalarimiz ham qarib 4 kun 5 kunda o'sha ichiga to'la qonli balg'ar qalampirlarni ekib ishlari boshlanib ketdi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili davlat dasturi qishloq bilan shahar o'rtasidagi tafovutni qisqartirishga xizmat qilishi bilan yurtdoshlarimizga manzur bo'lyapti. Ya'ni yil yakuniga qadar 10 ming kilometrdan ortiq ichki va qishloq yo'llarini ta'mirlash, 15 ming kilometr elektr tarmoqlari hamda 4 mingta transformatorni yangilash, 700 dan ortiq aholi punktiga toza ichimlik suvi yetkazish vazifasi belgilangan. Shaharlarda 21 mingta, qishloqlarda 8800 ta uy-joylar barpo qilish rejalashtirilgan. Yig'ilishdan so'ng bu boradagi ishlar yanada jadallashdi. Muhtaram prezidentimiz raisligida o'tkazilgan yig'ilishda sektor rahbarlariga mahallabay ishlash, mahallalarda o'suv nuqtasini belgilash ustuvor vazifa sifatida belgilandi. Biz joylarga borib, tumandagi mavjud 21 ta mahalla fuqarolari yig'inlarida hammasida o'rganishlar o'tkazdik. O'rganishlar natijasida bugungi kunda shu joylarda mavjud muammolar ko'plab sohalarda borligi aniqlandi. Obod mahalla fuqarolar yig'inida 5 ta ko'chada 300 ta xonadonda aholini tomorqasini suv bilan ta'minlash masalasi muammoligi aniqlandi. Agar biz 1 milliard so'm hisobiga tik quduqlar orqali aholini tomorqasini sug'orish uchun suv bilan ta'minlaydigan bo'lsak, bugungi kungacha bu yetishtirilmagan yangi manba 50 tonna meva, 60 tonna kartoshka, 70 tonna pomidor va boshqa qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirishini hisob-kitob qilib chiqdik. Bu aholini real daromadlarini o'sishiga
özünü hissasını koşadı. Bundan taşqari bugünkündeki en asosiy vazifa 600'ga yakın iş bilan ta'minlash imkoniyati yaratiladi. 2021 yılda 320 ming gektar yangi yerlarini qayta foydalanishga kiritish mo'ljallanyapti. E'tiborlisi ushbu maydonlarda ekinlarni joylashtirishning manzilli ro'yxati hayotimizda tobora chuqur o'rin egallab borayotgan yangi tizim, ya'ni mahallabay asosida tasdiqlanadi. Bundan tashqari oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida go'sht, sut, tuxum va baliq mahsulotlari yetishtirish yanada ko'paytiriladi. Qiymati 6 trillion so'mlik 1500 ta yangi loyihani ishga tushirish alohida e'tiborda bo'ladi. Muhtaram yurtboshimiz har bir loyihaga o'zi vijdonan bilim bilan yondashmasak ekan buni kelajagi yo'q ekanligini bir necha bor ta'kidlab o'tdilar. Biz bütün qo'mita a'zolari, viloyat, tuman xodimlarimiz mana shu davlat dasturini bajarilishi bo'yicha mas'uliyatni o'zimizga katta his qilgan holda chora tadbirlarini belgilab olganmiz. Joriy yilda 6,5 trillion so'mlik 1,5 mingdan oshiq chorvachilik loyihalari shakllantirilgan bo'lsa, yaqinda muhtaram yurtboshimizni Buxoro viloyatiga, Farg'ona viloyatiga tashriflarida bergan topshiriqlaridan kelib chiqib, yana qo'shimcha biz 2 mingga yaqin loyihani qaytadan shakllantirib oldik. Unga ajratiladigan mablag' 7,5 trillionni tashkil qildi. Bularni har birini tashabbuskori, har birini ajratiladigan bank kreditlari, har biriga yaratadigan ishchi o'rinlari hammasi mavjud dasturlarimizda belgilab olindi. Buning natijasida biz joriy yilda 20 mingga yaqin yoshlarni ish bilan ta'minlashdan belgilab olganmiz. Respublikamizda 142 ming bosh chetdan naslli qaramollar olib kelish rejalashtirilgan, 80 ming boshga yaqin qo'y echkilar olib kelish rejalashtirilgan, parrandachilikni rivojlantirish dasturi asosida yana 1,5 millionta naslli jo'jalarni olib kelish rejalashtirilgan mana shu loyiha asosida. Bugun aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga har doimgidanda katta e'tibor qaratilyapti. Boisi nochor turmush kechirayotgan insonlarning davlat e'tiborida bo'lishi kelgusida o'z yo'lini topib ketishiga sabab bo'ladi. Davlatimiz rahbari video selektor yig'ilishida bu borada davlat dasturida belgilangan vazifalarni amalga oshirishning aniq mexanizmlari to'g'risida alohida to'xtalib o'tdi. Unga ko'ra, bolalarni qo'llab-quvvatlash fondi tashkil etilib, byudjetdan 100 milliard so'm ajratiladi. Shuningdek, xalqaro moliya tashkilotlari grantlari jalb qilinadi. Joriy yilning 1-sentyabriga qadar mehribonlik uylarining uy-joyga muhtoj bo'lgan 900 nafar chin yetim bitiruvchilari turar joy bilan ta'minlanadi. Birinchi marotaba davlat byudjetidan ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan chin yetim bolalarimizni uy-joy bilan ta'minlash uchun 50 milliard so'm byudjetdan mablag' ajratilish ko'zda tutildi. Uy-joyga muhtoj bo'lgan yetim bolalarimizni ro'yxatga qo'yish, ularni uy-joy bilan ta'minlashni yangi mexanizmini joriy etish bo'yicha bugungi kunda Moliya vazirligi bilan tegishli qaror loyihasi tayyorlanyapti. Tez kunlarda buni muhokamaga loyihasi qo'yiladi. Xalqimiz bemalol tanishish fikrini bildirishi mumkin. Bu mexanizm amaldagi tartibdan tubdan farq qilgan holatda har bir mehribonlik uyini bitirib chiqayotgan uy joyga muhtoj bo'lgan yetim bolalarimiz albatta uy joy bilan ta'minlanish kafolatlanadi. Ma'lumki, koronavirus pandemiyasi butun dunyo tibbiyotini sinovdan o'tkazyapti. Ana shunday murakkab sharoitda aholi salomatligini mustahkamlash, koronavirusga qarshi emlash tobora dolzarblashib boraveradi. Xuddi shunday muhim vazifa bu tibbiyot tizimini raqamlashtirish va zamonaviy texnologiya imkoniyatlarini ishga solishdir. Dasturni bajarish uchun aholini salomatlik ko'rsatkichi va kasallanish ko'rsatkichini aniqlab o'tishimiz kerak. Bu hozircha respublikamizda 26 ta tumani va Sirdaryo viloyatida 2 ta tuman, Boyovut va Guliston shahrida olib borilyapti. Bu nima degani? Biz hozir 100% shu tumanlarda xatlov o'tkazyapmiz. Bolalardan boshlab qariyalargacha ularning salomatlik ko'rsatkichlari va kasallik ko'rsatkichlarini aniqlayapmiz va buni raqamlashtirib kompyuterga kirgizyapmiz. Sirdaryo viloyatida sog'liq saqlash tizimini yangi modelini tashkillashtirish va davlat tibbiyot sug'urta mexanizmlariga o'tish bo'yicha hamma chora-tadbirlarni qilganmiz. Bu hozir 1-aprelgacha biz buni tugatamiz va 2021 yilda 1-iyuldan bu ishlar Sirdaryo viloyatida tatbiq qilinadi. Undan tashqari Sirdaryo viloyatida tibbiyot klasterini tatbiq qilish 1 marta O'zbekistonda qilinyapti. Buni qisqa qilib aytganda bir-biriga o'xshash tibbiyot muassasalarini bir joyda jamlab o'sha yerda tibbiyot xodimlaridan va tibbiyot jihozlaridan oqilona samaradorli foydalanish usuli
Undan tashqari shu klasterda chet ellik hamkorlikda tibbiyot institutini yaratish. Xalq taklif mulohazalar bilan boyitilgan davlat dasturi shunchaki qog'ozlarda qolib ketmasligi, ijrosi hisobotbozlikka aylanmasligi, aksincha real natija keltirishi, turmush tarzimizda ijobiy o'zgarish yasashi lozim. Videoselektor yig'ilishida mahalliy kengashlar deputatlari davlat dasturini o'z hududida amalga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar rejasini ishlab chiqishi, Adliya vazirligi esa dasturning har bir bandi ijrosi bo'yicha tumanbay nazorat o'rnatishi zarurligi ta'kidlandi. Davlat dasturida belgilangan har bir vazifaning so'zsiz bajarilishi esa el yurt manfaatiga xizmat qiladi. Buning uchun vaqt ham, imkoniyat ham yetarli.